Qadim-qadim zamonlarda odamlar kichik-kichik to'da bo'lib yashashgan va har kim o'zi uchun to'g'ri deb bilgan har qanday ishni qilgan. Kimdir suvni o'zlashtirib olgan, kimdir boshqalarning mevasini terib olgan yoki o'ljasini o'g'irlagan. Tartib bo'lmagan va natijada odamlar o'rtasida janjal chiqavergan. Oqibatda tartibni ta'minlash uchun to'da boshliqlari qoidalarni o'ylab topishgan. Qoidalar odatda kichik guruh, kichik jamoa yoki bir qishloq uchun amal qilgan va qoidani buzganlik uchun aniq jazo bo'lmagan. Shu sababdan odamlar tartib va intizomga to'la amal qilishmagan. Adolat yo'q joyda nizolar va xavf-xatarlar bo'lishi tabiiy hol edi. Keyinchalik davlat paydo bo'lganidan so'ng qonunlar o'ylab topilgan. Qonunlarga kichik guruhlar emas, butun davlat bo'ysungan. Chunki jazo choralari aniq belgilangan. Shu tariqa avval qoidalar, so'ng qonunlar paydo bo'lgan. Ular bugungacha jamiyatimizdagi tartib va intizomni ta'minlaydi. Huquqlarni himoya qiladi va majburiyatlarni belgilab beradi.